Man kolxozda ishlaymiz. Bahordan kuzgacha misoldan 3 oymi, 4 oy oylik to'laydi. Misoldan kartoshka ekamiz, kartoshkani ekib bo'lgandan keyin oktyabrda kovlab qo'ygan bergan bo'lsak, keyin bizga oylik to'lamaydi. Ilgari 40 so'm, 50 so'm edi. Keyin haligi nima nimasini qo'shdiku, oldik 60 so'mdan. Keyin o'shani ham qo'shib beradigan bo'ldi bultur endi. Undamaqa oyligimiz yo'q endi. Endi mana bahordan go'ng po'ngga olib boramiz endi haligi yerlarga. Endi o'shanda yana oylik qo'shadi kartoshka ekishda. Endi hozirgi endi misoldan narx navo unaqa kundan kunga oshib ketyapti hamma yo'g'i endi. 1 so'mlik narsa 10 so'm bo'lib. Endi mana bunaqangi to'y qildik. Unga mana u kartoshkamizdan plondan ortgan edi. Ularni sotib netib to'y qildik. Endi qiyinchilik ham uncha emas endi. Misoldan har oyda bizga palagessamizni, bola chaqamizni hammamizga berib turibdi. Qand, sovun, choy, un. Har oyda xo'jalikka ikkitadan aroq ham berib turibdi hozir. Buni ham hammasini aytmasak bo'lmaydi. Endi yaxshi ham bo'lib ketar bu kunlar endi tag'in. Kunga borib endi bu ham 5 kun, 10 kun qiyinchilik bo'lsa kerak hozir. Haqiqatdan narx navo oshib ketdi. Yaqinda prezidentimiz televizorga chiqib shu nima bo'lsa ham buni qulog'imiz bilan eshitdik, ko'zimiz bilan ko'rdik. Shu avgust, sentyabrgacha shu nima qilib turinglar. Bir tirikliklarni shu qanday qilib tishlarini tishlariga qo'yib turinglar. Undan keyin yaxshi bo'lib ketadi hamma yo'q. Deb prezidentimiz shu gapini eshitdik. Undan baqa endi vaqtimiz chog' endi ajab emas. Sentyabr yo avgustga borib narx navo pasayib tag'in yaxshi bo'lib ketsa. Endi hozir bizniki yangi deydi shu. Mana bunaqangi ko'p davlatlar bilan aloqa qilyapmiz deydi, hamma yo'q yaxshi bo'lib ketadi deyapti. Endi buni Xudo biladi endi. Biz qayerdan bilamiz? Endi o'shanga qarab tag'in endi yashayveramiz qanaqa bo'lsa-da. Misoldan eskilar gap bor, osmondan nima yog'sa yer shuni ko'taradi deydi. Bag'i endi bunaqa bo'lgandan keyin bunga qarab tag'in o'sha qandaydir bir bo'ladi ish nimada ishda hayot. Baribir endi yaxshi bo'lamiz, baribir yaxshi bo'lib ketsa kerak endi. Mustaqillik e'lon qilgandan keyin bunaqangi звено qilib yer berdi. Ilgari общий edi bizda. Общий kolxoz endi chiqib ishlayverardi. Unda ortig'ini ham bermas edi. 100 kilo oladimi, 50 kilo oladimi, butun kolxoz hisobiga bo'lardi hozir. Hozir shu yaxshi bo'lganiki звено qilib beryapti, biz ishlayapmiz. Ortig'ini bemalol bola chaqam bilan yeyapmiz-da. Normasini beryapmiz o'sha davlatni necha kilo bergan normasi. Yetmasa to'laymiz. Ortib qolsa ko'p yaxshi ishlasak, o'zimizni ro'zg'orga yaxshi bo'lyapti hozir bu hamda. Bunga juda vaqtimiz chog' hozir endi. Bemalol yeb ichyapmiz. Deyishyapti, endi qachon bo'ladi bilmayman. Endi bu yaxshi bo'ladi unda ham xususiy mulk bo'lib qolsa-da. Yaxshi bo'ladi-da. Misoldan endi qancha o'sha yer nimasi haqini berib qolgani o'zingizga bo'laverar ekanda, yaxshi bo'lar ekan. Buni aytishyapti, endi biz ko'rganimiz yo'q endi. Ilgari vaqtda shunaqa bo'lgan ekan. Haligi o'sha nimalar vaqtida, boy-boylar vaqtida shu qandaydirki shu o'rtaga o'shani nimasini yerni nima zakotini berar ekan. Qolgani o'ziniki bo'lgan ekan o'sha vaqtda. Endi shunaqa bo'ladi deyishadi, endi biz uni ko'rganimiz yo'q, qachon bo'ladi bilmaymiz endi. Hozir endi biz ekayotgan yerimiz nimada? Osa olib qo'yadiganda shu звено miz. Arenda bo'lib 5 yil, 10 yilga bergan yo'q bizga. Endi o'shaning uchun agar xususiy mulk bo'lib qolsa, har qanday yaxshi bo'lsa kerak deyman man hamda o'zimcha endida. Bir o'zingiznikida nima eksangiz ekaverasiz. Shu davlatga ne qancha bo'lsa, o'sha halidaqa nimasi zakotini uni berilaverardi. Yer xususiy mulkingiz bo'lsa yaxshimi? Endi o'zingizniki bo'lib qoladida o'sha yerda. Собственно o'zingizniki bo'lib qoladida, nima qilsangiz, nima eksangiz ekib bo'laveradi, yaxshi bo'lsa kerak. Bola chaqalar bor, egasi bo'laveradi. Misoldan man qarib qolgan bo'lsam ham 3 ta 4 ta o'g'lim bor. Bo'laveradi. Hech buni nimasi yo'q. Ular ishlab yuraveradi-da. Keyin ham bo'lsa. Lekin bolalaringizni hayoti qanday bo'lishi haqida o'ylaringiz qanaqangi? Endi bolalar ham bari endi misoldan ishlasa hayoti yaxshi bo'ladi. Ishlash kerak xolos, ishlash kerak. Misoldan ilgari shu endi ota bobolarimiz, man endi misoldan urush vaqtidagi ham yaxshi bilaman hayotimizni. Misoldan 41-yilda urushni ham hayotini yaxshi bilaman man. O'shanda 1 kilo bug'doy 100 so'm bo'lgan. 100 so'm bo'lgan. 3 kunda bir budra non yeganmiz, yo yemaganmiz ham o'sha vaqtda. Unga qaraganda hozirgi endi mana bu qiyinchilikni man hech qiyinchilik deb hisoblamayman. Hech qiyinchilik. Har oyda palagasanmiz, bola chaqamizga o'sha necha kilodan bo'lsa beryapti bizga hozir davlatimiz. Bu hech qiyinchilik emas. U vaqtda 40 kilodan go'sht olardi. Buni tevasiga. Zayim molingiz bo'lsa sariyog'ini olardi, tovuq bo'lsa 40 tadan tuxum olardi. Ana shularni beradi davlatga, tan urushga. Urushga jo'natardi shularni musallallarga. Hozirgi vaqtda hech man qiyinchilik deb hisoblamayman hozir. Non yaxshi hozir, nonimiz bor. Har oyda beryapti, bu qiyinchilik emas hozir bizga. Misolda men unaqa narsani xohlamayman ham. Bunaqa narsadan qochaman avvalo. Menga shu tinch bo'lsa bo'ldi deyman, xolos menga tinchlik kerak. Bir bilan non yesak ham zamonimiz tinch bo'lsa, bola chaqam bilan tinch yashasak, shuni men qancha kerak, shuni men nimasiman, talabimman. Unaqangi narsadan men qochaman. Endi kim qilsa qilaversin, man biz bola chaqani ham aytganman, bu to'poli ham bo'lsa birov bilan urushma, so'kishma. Bir budra nonni tinchgina yeb o'tiraylik, yashaylik deyman, xolos. Mani talabim shu. Endi uni Xudo biladi. Bandasi bitta, biz qayerdan bilamiz endi buni? Hech. Endi bir bunaqangi avvali bo'lmasin, bo'lsa biz qochamiz bundan. Bola chaqani ham, hammasini ham aytib deb mana shunday bunaqa narsaga aralashma, buni oxiri qiyin deb. Bunga aralashgan odam qiyin. Undan ko'ra shu bir budra nonni tinchroq yeb, tinch o'tiraveraylik shu deyman, xolos. Bola chaqalarga ham, o'zimga ham niyatim shu man.